Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyicilər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımıza kömrüşünüzlərini qərar çəkmiz. Mən Abdullah Yalqın. Qadirli izləyicilərimiz, bu gün 2023-cü ilin 7-ci may, yüksənbə, hər yüksənbə günə atdığında bir həftə cəryiyində, mədəniyyətimiz Şərq Türkiyəstanı ilə qədər olsun və ya dünya gün tərtibidəki ən mühim xəbərləri qısqa analiz şəklində huzurunuza sunub gəlirik. Qənunluqda aldı bilən bu həftədəki ən mühim xəbərlərimizdən mövzusunu görək ötəyə.

amerika va yevropa ishtifoqi malayshiyani xitoyning bashchitorini ishiltishdan ogohlantirdiavzu xabrimiz va xitoy to'qsuda atalmish tutuqbag madaniyat bog'chisini paydo qildiva xitoy bir yil ichida bir million ikki yuz ming uyg'urni yonfunni 11 bir million qatim takshirgan mavu xabarimiz shundaiib xitoy alchixonasi tashkillagan xitoyparast uyg'urlar turkiyaga qaytdi ...navzulu haberimiz... ...ve Hıtay halkara akbaret hareketindeki de... ...en akırkı uğrunda tezildi... ...navzulu haberimiz... ...demek ki bu hafta geriyanda... E, ...en müşim... E, ...yukarıdaki bu haberlerimiz sunup ötümüz... ...kendimde de... ...birinci haberimizden başlayayım... ...Hıtay, Amerika Maliye Ministeri'nin söz kılıçını... ...çekti diye... ...kadarlı görüntülerimiz... ...elbette Hıtay'ın... ...uşşukluğu ve numussuzluğunu... E, ...ihba edildiğini... aşkarlaydığığın özügə qarşı hər qəndəq bir söz hərəkət kimdən sadır bolsun şu haman onu çəkləşkə tusşqa özünün xalqlığını bildirməslikə tirişdigandır. Xitayın aləhiddiki Xitayınki təbiəti bu am deyə Xitay rejimi Amerika Maliyyə Naziri Janet Yellinin Amerika ilə Xitayın iqtisadi münasibəti toğrusudakı ən yəngi söhkbitinin qaraqal əməliyyatı bu söhbət amrika xitoy otirisidagi iqtisodiy munosabatga aloqador suhbat shunim cla cheklashga urinaa xitoy ichida ko'rilishini oldin olish uchun ya'ni ko'rib bo'lsin yani, bunda. ukobunda yelini nutqlarnihamtoi ulinishini butunlay chakladi xitoy Yelin 20 aprel jon hopkins universitetidan ikki taraflik munosabat haqida nutq so'zlagan bo'lib o'z so'zida amerika o'zining uzoq muddatlik iqtisodiy kuchiga tayanib Alğı biz dunyodagi ang cho'ng va hayotiy kuchga to'lgan iqtisod pulimiz shuning bilan bir vaqtda biz qimmat qarishimizni va davlat bexatorligini qog'dashga bo'lgan ishonchimizni saqlaymiz bu orqi ko'rinishda xitoy bilan ijobiy va odil iqtisodiy munosiabat izlaymiz deb buy qilgan so'zi buni ta'kidlagana xitoyni an jini'igan xitoynig ichini pushi'an so'zni nima desa shu jumla ya'ni біз қыммет қарым-қатынасмызды мен devlet бехатерілігіне қоғдашқа болған ішімізді сақлаймыз. Бұл азасты Қытаймен болған ижаби және әділ іقتصәді münәсібетін іздейміз деген бұл сөз дәвамлы қалаты бұл сөз тілге әлінген хаман Қытайның ә, тойығы сіқрайдыған бір сөз ғой, ал бізге мәлім. Cuma günü Amerika emelleri fokus haberler rakamını kestinin ki e, ziyaretini kabul kılgandı. Xtay'nın ihtimai tarat kusupisi ündidarının, Amerika'nın Xtay duruşu baş elçi hanısının yelinin sözüge münasifetik yazmalarını çekilip koyganlıkını bildirgen. Bu emellerinin eğitişi Amerika'nın Xtay'daki baş elçi hanısı Toru Bekhti'de yelinin sözünün İngilizce Xtay'daki tercihimin uskusunu elan kılgan bulup, ündidar Amerika elçi hanısının Toru Bekhti ve Maliye Ministerliğinin ebdi tali işçideki Toru Bekhti'nin ikilişini mutlusup koygan. Karab Қытайды bu numssizlar біз o'zi нұрғын cheklayotgan biz ilgari xabarlarimiz bor twitterga o'xshash dunyoda n ko'p ishlatilayotgan siyosatchilar Бұл bu Қытай өзінің o'zini Қытай өзінің ichidagi davlat organlari ishltishga ruxsat qilmagan narsani chet eldagi butun diplomatlari yolg'on malari hammasi xitoyning tashviqotini qilish uchun ng aktiv undidor bu qatorli yadin bu yuqurqa tiatubatlarni cheklab yotgan xitoydan yana bir ijtimoiy aloqisi bo'lgan ulinishni cheklab qo'ygan yanim bi so'zda biz xitoydin bu qilmishliri to'g'risidaki andishimizni xitoya uch qosh aai ya'ni bu yuqurniki numursizlar cheklab qo'yish qilmishini va muhim manfaatlarimizni qog'dashda ikkilanmaymiz degan u yana bizning barlik tashqi munosabatlarimizga o'xshash xitoy bilan bo'lgan munosabatimizni munosabatimiz mdavlat bexatarliki ham muhim deganlarni so'zlarga e, ilova qildi e, xitoy amaldorlari bo'lsa Yelinning so'zini tanqid qilib Amerikaning davlat bexatarlik hukmini umumlashtirganligi va buning bilan hech kimni uni qarsh turishga jur'at qilolmayoanli d shudavlat behadarli hukum umumlashtiryapti uni qilyapti buni qilyapti degandek bu xitoydan masa amerikada xitoyni bostirishni xohlaydi gallaqi xitoyni amerikani mahsi vayoki g'arb davlatini har qanday birsden chiqqan bo'lsa shu amerikani keya kirib ketdi asli maqsad amerika bizni bostirib bizni taraqqiy qildirmaslik niyati bilandegandek safsatini to'xtamay jor soldi shu safsatini sotidi Hoş ikinci ne kadar mısıktayın onu kespi terbiyesi siyaseti dikkat gözümüzde. Elbette kaderli görmelerimiz dünya uyurlar baştan geçirgen bu e, yıkınki, e hazır 6-7 altı yıl. Şkim ben on altının tep hesaplıkan tekrardım. Şkim ben on Bu yıllarda dünya kancilik uygurlarına başlıyor bu.

texinbek bizni yoq qilish uchun bizni bekarak azgan bo'lsimi? Tibet balkin bizdek ta'tmagan bo'lsimi, lekin ta'tib keldi ishqol qilingan bir zamon Tibet xalqidanmo nurg'un qatli amlanı boshdan keçilgan, lekin madaniyatmo yoq qimish uchun Xitoylar tomonidan qattiq bosurilganligini ham biz bilamiz. Endi bu atalmış kasbiy tarbiyələş ubu degan bu siyosatnoma bu yega egir bir vahimov kilotan bildirilgan bir xabar kishilik huquq mutaxassislari bayonot e'lon qilib xitoyning atalmish e, kasbiy tarbiyalash planining tibetlarning kimligiga tahdid ekanligini xitoyning mazkur planida majburiy amgak xavfi borligini bildirishdi birlashgan dillatlar tashkiloti organto yigirma yettinchi apreldagi xabarda berildi bu xabar mustaqil kishilik huquq mutaxassislari birlashib bayonoti e'lon qilib Iı, bu bu bayanatda Xitayının Tibet yolu qoğuyan atalmış əmgək küçlərini yötüb işqorlaşdırış və kəsbiy tərbiyələş planına diqqət qılıb atdığını bildirən bu ortaq bayanatıdır. Qara bəqayın oxşar oh, söz Xitayının bizin Şərq Türqistanında əmgək küçlərini yötüb işqorlaşdırış, kəsbiy tərbiyələş. Bu oxşar şu yötüb apırla plan ayada Tibetlərini otdurısıdı. qiliiqilinganli uchun xabarda qayd qilinishicha kishlik o'quv mutaxassislari xitoyni atalmish amgak kuchlaroga ishga o'rlashturish kasbiy tarbiyalash nomida tian dini, til va madaniyat kimligiga buzg'unchilik qilish nazorat qilish orqali siyosiy jihatdan singdirishni maqsad qilganligini o'ti qo'yan mutaxassislar yana xitoynin bu pilallarda majburiy amgak xavfi borligidan, chunki yo'tga oni bo' Uyğur xalqını qında qıldı Xitay hazirgəçə. Mütəxəssisləri yana Xitay 2015-ci ildən başlayıb 100 minliyin tibetlərini atılmış öz ixtiyarlığı ilə deyilən namda ənənəvi en, yezi turmuşdən yötüb tövən kirimlik işlərini qilishqə məcburluqanlıqə həmtilğəyləndirən. Ya bu mütəxəssisləri yana atılmış kəsbiklər birləşmə mərkəzi planını Xitaynın əmgə kusturunu başqa ayırılara yötməş planını qulaylıq yaradib gənlərkən, amma Xitay o tırğı qoyğan bu yerdəki bu markazlarnin kishilarni kasbiy mahorat yetildirishga emas balki harbiy tuzum ostida madaniyat va siyosiy jihatan asmiiyatsiya qilishga bakroq ahamiyat berganligini ko'rsatgan qarab qoqayli vatinimizda yurgizilgan o'xshash jinoyatlarni xitoynin shhar xil nomlar bilan bizni qandoq azganligini hammas dunyo bilib mutaxassislari xitoyning kasbiy tarbiyalash markaziga kelgan tibetlarning tibat tilini ishlatishini cheklaganligini va diniy kimligini izhor qilishni cheklaganligini tibetlarning diniy va tilni xitoynin nomrodliqa qarishtirish pilania to'salg'u deb qarilib cheklanganligini bildirgan qarab qayi qanchalik biz tartqan bizning beshimizga kelgan butun Xitayın bu qığan bu vəksif cinayətlərinin hamısı Tibetlərimi oxşar şəkildə yürgüzülüb. Keçən ilin 2015-dən başlayıb məhz indi Xinbek buninki əvliyə çıxışı aldı turyat xalqı bildirildi. Xoş, yenə bir xəbərimiz kəsək, Qazaxstan xalqi Xitayların Qazaxstanğa vizsiz girişə narazılıq bildirdi. Əlbəttə bu planınki oturuğu qoyilışımı, məşindak bir kelişimin tüzülüşümü bizlar uchun albatta e, qanchalik xitoyni jinoyatini xitoyni vakshiligini numussizligini bilgan bir xalq biliutimiz bilan qanchalik e, bu otoyadiki e, o'xshash bu qarindosh jumuriyatlarniki xaliqqa nisbatan qancha cho'ng b bola ekanligini biz yaxshi bilamiz pushaymon qildi hatto vizli holatdami qanchalik o'ta oiydai shu jumuriyatlarni davlatlarni xitaynin qanchalik bosqanligi jihatdan qanchalik yammirayotganligini nurg'un hujjatli filmlar doklatlarda e'lon qilinayotgan bir paytda endi vizsiz qilib osa qanday bo'lmoqchi buni xalqmi tushunib yetib qarshi norozilik <laughs> <laughs> buningga o'zaro vizi kchirim qilish kelishimi xitoy qozog'iston o'rtasida yo'l qo'yilmoqchi bo'lib yigirma to'qqizinchi aprel da xitoy sanoatni chatal taraqqiy qildirushi jamiyati organtoin yigirma to'qqizinchi aprelda berilgan xabari o'zaro viza kochirim qilish to'xtamini tuzmoqchi bo'lgan bo'lib qozog'iston xalqi bu kelishimga qarshi chiqib hammasi o'rtaq shaklda bu ijroatni yo'l qo'yish bo'lmaydiganlia norozilik bildirib namoyish qilib qozog'iston prezidentiga chaqiriq qilgan ko'rinisha ko'rinish bu hujjatni qozoq'istonniki o'lchamli qonun loyiasidan ashqari munozir qilish to'g'ri beidi o'n uchkinchi aprel e'lo qilgan bo'lib hujjatda turish muddat o'ttiz kundan oshib ketmaslik sharti bilan qozog'iston fuqaroliri xitoyga vizasiz kirishi va xitoy fuxrar nomi qozog'istonga vizasiz kirishiga ruxsat qilindanli bildirilgan bu kelishim oldimizda yaqindashu 18 майда Қазақстан президенті Қытайға қылған зияреті ресми имзаланып, жол қойыл дегенде. Хатта мы şu келісім болды деп имзаланмай тұрып, çünkü басқа ізгімаушыру басқасы көрган болушы мүмкін. Қытайлардың Қазақстанға şu судық екіп кіріп баратындығына қазақ халқы şu жерде қазақ қайнашырмасы сиңіп алып, ізгімаушыру басқа тағаттады. Қараңлы мы Қытай кіргілі басталды мене деп. Бұл ресми imzolanan ekan deqa shuna xalq bu yerda butunlay e chaqiriq qilib buningga norozilik bildirdi hech bir shaklda qabul qilmaymiz degan shaklda albatta mayli qozog'iston bo'lsin yoki boshqa qirg'iziston va rossiydaki bizni qarindosh jumburiyatlarniki hech kimni xitoyningki yombirash egallash bu balo qazosiga duchvar bo'lmasligini umid qilamiz bundaq bir xato siyosatlarni yo'l qo'yilmasligini umid qilamiz albatta xo'sh yandi bir xabarimizga kelsak

tizimga ilindi yoki ratki tizimda xitoy amerika avazning xabarida berildi amerika xalqaro diniy arkinlik komitas ikki ming yigirma uchinchi yillik do'klat e'lon qilib xitoyni o'zi yolg'on o'n yetti davlatni alohida diqat qilindigan davlatlar qatoriga kirgizgan bo'lib undan boshqa o'n bir davlatni alohida kotish tizimnika ki kirgizgan e, mazkur komitani raisi koper birinchi maydagi e, muxbirlarni kutib olish yig'inida xitoy kommunist partiyasinin xitoy ichi va sirtidagi diniy arkinlikni bostirish qilmishidan qattiq cho'chib ketdim degan u parlamentni xitoyning amerikadaki yomon g'arizlik ta'sirga taqabul tirish uchun aloqidar qonunlarni ma'qullashini tavsiya qilgan aaki boshqa qonunlarni ma'qullash kerak deb tavsiya qilgan xitoynin bu xilma xil jiyatlardagi jinoyatlar sababli xabarda qayd qilinishicha mazkur doklatda o'n yetti davlat alohida diqqat qilindgan davlat qatoriga kirgizilgan bo'lib xitoy ham bu tizimlidaba hammamizga ma'lum xalqaro diniy arkinlik ko'mitanigi raisi hozir uyg'ur

davlatlar qilib bekitilganligini bildirdi shunday qilib amria xalqaro diniy arkinlik k raisi abraham perko doklat berish yig'inida bugun tilga ilingan davlatlarda dunyo bo'yicha diniy arkinlik davomliq iyg'ir xrislarga duch kelayotgan davlatlarni boshlamchisi dedi u u so'zi yana bu doklati xaotirlangan

Xitaydan bu şü bəşçi tora arxlıq bulub məxavi şirkətə və ya ki başqa Xitaydan çönşün bolsun bu şirkətlər arxlıq başqa dövlətlərinki bihatərliyi dövlət bihatərliyi xalqın fəcur məlumatları bunların xətirə vücraydığığınlıqını ağahlandırıb kəlib atqan Nurgonqətim tilə elnəyətqan bir məsələ Avropa ittifaqı və Amerika Malayxiya hökumətini ağahlandırub bu məsələdə Xitaydan xəvi əlaqə ul əslə hadrını işiltişinin davlat bexatarligi va chat'al mablag'iga xatar ilib kelganligini bildirdi chunki malaysha hammiz ma'lum nurg'un chatal shirkatlar u yerda kuchli chong faoliyat qilayotgan bir davlat bo'lganligi uchun bu ham malayshani davlat bexatarligi ham chatal shirkatlarni bexatarligiga xavf yetkazdigan shaklda bu ə, Aqahlandırışını bəyənd. Amerika vaxtının 3 maydakı xəbərdə verildi bu. Avropa ittifaqı və Amerikanın Malayziya turşluq başçılıqları Aldanqay Malayziya hökumətinə məktub yazıb, Malayziya hökuməti əslə Ericsson şirkəti ilə toxtam düzüş sözləşiş məsələsini alıq düzgən bu lıqı basqıçıtkan toxtamdır. Şirkəti ilə Ericsson şirkəti ilə düzgən dövlət idarçiliyi qədiki beşçi toğrunu qurub çıxış toxtamını qaytı qarab çıxışını qərar qılğandakən özlərinin endişələrini bildirib ham amerika ham yevropa ittifoq'ini chilari malayshaning buturga solmoqchi bo'lgan bashi tori qurilishi mablag'i ikki milliard besh yuz million dollarga yetagand xabarda amerika g'arb davlatlari tarafidan qari tizimnika kirgizilgan xitoyning hobi shirkti malayshaning basi tori qurilishiga <laughs> <laughs> qatnash ptiga erishish uchun harakat qiln navbatda hatto xitoynig huaviy shirkiti bu to'xtamdagi eng kuchlik riqobatchilardan biri ekanligian bu xabarda shu malisha hukumati e, yana bu xabar tlg'ingan bir muhim nuqta bo'lsa malaysha hukumati bundan ilgari amarga o'tirib qo'ygan huaviya bo'lgan bexatarlik andisini rad qilgan kan shu bu e, balkim huavey utib qolishi mumkin eng kuchli riqobatchilarni biri bo'lganligi uchun bundaq bir shirkatga berilishi buninki ig'r xatar deb amerikaning malayshya tsh bosh halchisi brayan mak fetris malaiyshiya hukumatina ol o'tgan maktubida vashington yuqori darajadagi amaldor deb meni bu vaqda o'tir qo'ygan hozirgi modulni yuqori ko'tarishda yangi kasblarnin raqobat kuchiga ziyon soldi va malayshagitaraqqiyotini kechiktirdia malayshyani xalqaro sudida qulay davlatlik salohiyatiga ham obraziga ham ziyon yetkazishdan iborat köz karışımı koşuldu. Şu malay bunu oylansa diyen şekilde mektup yani, ibarat, htay htay bulan, e, mektup yollayan Brian McFitter istekilip şençsiz temelli güçlerinden, yani Huawei'den ibaret, Hıhtay menbelik, Hıhtay rejimine bağlılıklık bulan, bu bunda şençsiz e, temelli güçlerinden, beşçi torunun her kandak türüye katnışı, e, katnışı yol kuyuş, Malayşya'nın ul esli hallerini devlet bir hatarlık kavapıya duchor qilidi degan shaklda so'zni oxirlashtirgan xo'sh xitoy to'qsuda atalmish tutuqbag madaniyat bog'ichisini paydo qildi numissiz xitoylar e, har doimmi shundoq bir narsani o'ydirib chiqib vatnimizda xilmi xil sog'in ko'rimsiz sat bir narsani insonni na biznin

1 may günü Axsu vilayəti 90-da atılmış Tangənşi tutuqbəg mədəniyyət bağçısının açılış mərasimini keçirdi. Qarana şunumuzsuzluq. Qa. Xalqımızın qəysi tarixində, ya subhanallah, bu görünüşü görməyən bolsaq keşki. atalmish shinjongesii xabarida berildi bu xitoy rejimi e mazkur echilish marosimida e sharq turkiston xalqining minidai milliy madaniyat hamda diniy diniy e'tiqoduyuhmaa yurishlik faoliyat va numerlarni ko'rsatgandi uch kun echildi uch kun davom qilgan bu programma murosimda 90 oylik partikomnii səkretar evancilə söz qılıb atılmış tağənşi tutuqbək mədəniyyət bağçısının əkilişi atılmış xinganın mədəniyyət bilən uzoqlandıramış. Şunu məhsızlıq qaraqla. Dünyadakı ən mədəniyyətsiz, əxlaqsız mədəniyyətinin meysib olmağan bu məxluqlar mədəniyyət bilən uzoqlandıramış uğur xalqını. Şunun qara paqiliyanı. Qaysı tariximizdən qaysı bucəklərdə bəndə bir əxlaq

bildirgan xitoylar byed yana e, atalmish bog'chda yana turli alohida turlarni yo'lga qo'yib sayohatchilarga atalmish tong sulolisini g'arbiroyini qandaq qualii tashvian hammamizga ma'lum e, atalmish islom dinini xitoylashtirish junho millati o'rtaq kavisii e mustahkamlash degandek m shunday xilma xil sapsata xitoy ham yillardan buyon

dünyayı tanıştırıp, özünün ırkı kırgınçılık cinayetleri, bastırış cinayeti, bulanı e, yepiş dünyanı aldaş için bütün küçü ile hareket kılavatı baktayla. Elbette bulanın hesabı çok eğlendiğen gün, kelgüsü çok um, çokum yani. Hoş, yeni bir haberimiz geldi. Xtay bir yıl içinde 1 milyon 200 bin Uygur'un yanfını 11 milyon katım tekşürge. albatta bu mavzudanata shu bir millionmi degandek bir xil hukm chiqib qolishi mumkin albatta butun xalqimiz sharq turkiston xalqining hammasi qattiq besimda yashaati faqat urimchidan iborat kichik bir faqat bir shahar xalqimiz xalqimizniki tekshirilgan faqat urumchidagi xalqimizni beshig'i kelgan qi hatto qisqa to'qqiz oyni ichida beshig'iga kelgan paci ehemdi. Başka yani özümüz öyle olayla. Yani bir e, nüfuzluk, e, organ, kişilik hukukunu kötü e, teşkilat edin ibaret. Bu organın tekşürüş, analiz kılış neticesi de otur koyulan bir dökülen. Yani bununla kıyas kılsak, bütün Şarkı Türkistan'la kıyas kılsak, yani kandak bir ve kişi cinayet sadır kılavat kallıkını hani enik bilerdiğimiz. Kişilik okunu kötü teşkilatı Hıhtay sakçılarının atılmış zoravallık ve terörlük mezmundaki ünsin bilen

bu organ kishilik o'gin ko'z organ organi to'rtinchi maydagi e, xabarda oshkorlab bulani qilishicha xitoy soqchilarining tizimlitiki salliq ma'lumotlarni adliyalik tahlil qilish natijasida ikki ming o'n yettinchi yildan ikki ming o'n sakkizinchi yilgacha bo'lgan to'qqiz oy ichida saqchilar sharq turkistonning urimchidiki uch million besh yuz ming aholigiava 1 million 200 yuz ming yonfnni o'n bir million qatimga yaqin oqtur qarab dunyoda yer yuzida bunundak bir terrorchi numissiz bir rejim davlat dat kishilik uu tashkilotining xitoy ishtir muvoqqa direktori van oshkorlascha xitoy rejimi sharq turkistonnin bulun pushqoqlargacha o'rnatilgan ko'zs texnikasi bo'lsin kamera bo'lsin muh butun hamma taraf tarafga qo'yibyotgan hatto haqni uyi masjidni oldi hamma yoa qu'yayotgan mushua ko'z tushish taqib qilish kamera buning'imi e, kupoya qilmay buning'imi insof qilmay e, haqni yon hattoki bilmiz' suhbatlarniim qildi e, majburiy holatda program tushirishga majburlaydi u program bilan kim bilan paranglashdi hamma narsaqur'on oyatlari umuman yotmay ko'chada to'sa yəni yəqin çağırıb ayil istinib yan füllərdə quran ayələri yox islam ayət bir rəsimə təqbirə baxıb oylayıb qayıtdı oşu çıxıb qapqasını çıxı həməssə həsrətətdən soraq qılınğanlıqını bildirgan bu tashkilot xabarda kishilik huquqini ko'zash tashkiloti xitoynin atalmish terrorlik va oshua qarish tadbir nomi bilan sharq turkiston xalqiga zarar berish usuliga qarta andi sinot qo'ygan bo'lib tashkilot yana xitoyni terrorlikqa qarshi turish qonuniy mujmal bo'lib xalqni xolagancha ayblab arkalikdan mahrum qilganligi siyosiy diniy va idiviy harakat qilguchilar sabab soldi o'limga yoki og'ir jismoniy jazoga tortilayotganligi va har jihatdan ziyonga uchrayotganligini ta'kidlagan bu jinoyatlar yuz beryottiu deb Kişilik okundu köz çeşkilatı təxminən 1400 ürümçü ahalisinin yan fonu da sağçılarının asaslıq tizimliki ve kontrolü maskeliğen 1000'den artıq hüccetine bayqağın. Bu arıqlarını analiz kılış arıqılıq, onların köpünçisinin, yani 57% ki yakın e, ıı, şu 1000 telefonu açıdık ki, asasen Kur'an-ı Kerim tilaveti alakadar mezunlar hikayelikini, hikayelikini bayqağın. Bu bir cinayet bulup, iolanan xitoyda bu bunidamuaa shunday hisoblandiu butun xalqimizni o'ylab buai qanday jinoyat qilyotganligini xitayda xo'sh yana bir xabrimiz kelaydi xitoy elchixonasi tashkillagan xitoyaras uyg'urlar turkiyaga qaytdi yuqoridagi xabarda xitoy bola jinoyat qilayotgan bir vaziyat oldimizda turdi ammo afsuski o'tgan aftadi bizden milletimizden açılan çıkan bu milletin man kurtları, hatayı palestleri, nimedep atsanla özanla erkilik yanda, kançılığın şekilde niyetlilan iğzimizin e, çıkaralarımız ama ikran e, aldı da bir yerde malum bilisle. Bu şu derecede cinayet 101 vatkan vakti de bu cinayetin aklı uçuları Hıhtay'ın yeniden çaparmen bu, bu mehluklar Xıtai alçıxanlar tərəfindən təşkil olunub səfərini ayaqlaşdırıb qayıdıb gəldik haqqında bir xəbər. Anqara başı alçıxan səmlah məlum orlaşdırıcı vanfamellik Xıtai diplomatının etəkçiliyi ilə və, və Sabir Buğda və onun çapar məldəri 22 nəfərlik heyət biz bunu təfsil etmədik təfsilə toxunmayım. 4-cü yanvarın 23-cü gündə Məşəbbeycən, Qayşqar, Xotan, Buyalni ziyarət Ürümçi bularni ziyorat qildiq aliqini bildirganto' butun dunyodaki yuqoridagidek mnshundaq jinoyatlarni yushirish uchun harakat qilayotgan xitoy uchun ang chong tashviqot ko'zir bo'lib qo'llanlyotti shunda ishilo bular shubu xitoy aloida kutib olib manshu suratlar yangi kelgan suratlar bizga ada kutib olib bularni qattiq mehmon qilib oxirida butunlay shu butun ziyoratlarni qilib 5-ci günün 3-cü günü. Əngəhərdə ürümçəkilib, ürümçə atılmış. Şindən mədəniyyət muzeyxanası ziyarəti bolğan və 5-ci günün 3-cü günü. Birincilə ötküzülən Şindən miqhajırlar idarəsinin kitabxana ziyarətində Xitaypa arasından Sabir bəğdə katibi adi ilə Fəridə Ənvər Zeynəş İsmail qatarlıqlar ayrı-mayrım söz qılışıb özlərindən ziyarətdi ki, təsirətli söhbətlik, yuqurduk surəti çıxdı. Hə və 5 bashinchi e, may turkiyaga qaytib kelganlik e, haqidagi qaytqanlik haqidagi xabari berilgandi e, shu vaqtida ibilishimizcha xitoynin turkiyadagi aktiv parida anvar bilan sabir bugdning kotii odiani xitoy alaidan bu yil i sharq turkistonga sayohatgazaynasva yana bir ko'rinish Karabağ'ın Uyghurlarının öyleri ziyaret yapacağım. Mektepler yapar bu Bu mektepte bir çare ballarımız kandı terbiyeli vardı şüküzüptü Bu körnüşle. Halkımız mene. Mağval kamağırla işkans ki ya sözlü vardı da yüzden tesiratını. Nimelerin sözlü şekilde. <sighs> Demek kaderlik görmelerimiz... bu jinoyatlar xalqimizni yuziga dog' tushirgan shaklda davom qilyotidi albatta butun xalqimiz ijtimoiy bo'lsin xabarlarimizga o'zini pikrini bildiryoidi bu xalq hargiz unutmaydi bu xalqqa xiyonat qilgan o'z xalqiga o'z xalqinin tortibyotgan ohu zorga qilchi parvo qilmagan va uni qatli qilayotgan o'ldirayotgan shuncha bola vash jinoyatni sodir qilayotgan tajovuzchi xitoyning yenida turgan bu maxluqlarni hech bir zamon na tarix na millat hech kim unutmaydi buni xo'sh yana bir xabarimiz kelali xitoy xalqaro axborot erkinligida eng oxirgi o'ringa tizildiqadrli ko'rmanlarimiz albatta xitoydek bir rejim jinoyatchi bir rejimninki boshqa yoga tizilishini kutish mumkin emasdeb go'zal bir de. tasbid aniqlas xitoy dunyo bo'yicha axborot erkinligi masalasida oxiri saanda ikkinchi o'rinni sizagan amerika ovazni xabarda berildi bu xabar Çigrasız Muhbirler Teşkilatı ilan kılgan 2023 yıllık Yerşarı Akbarat Erkeliliği Kürsetkücü Dokulatı da görüştüleşe Hıhtaydaki Akbarat Erkeliliği dünya boyu en naçar devlet tep bahalınıp ahırdın sanıganda işkin yorun kutuzulgan. Bu yıl Hıhtaydaki Akbarat Erkeliliği'nin tosalgoğu uçuraş meselesi Şimali Koreya'da mı eşlik etken? Dünya hem mesela Şimali Koreya'nın vay andak manak bu buhkadoklatda ko'rsatilishicha xitoyning dunyo bo'yicha jurnalistlar uchun eng cho turma ekanlii muxbirlarni bostirish qilmishlirib borgan siri shimoliy koreyadan eshib ketganligi bildirilgan xitoy t bir qator bir turkumshu chatal tara mubirlari amerika avaz radiosiga so'z qilib xitoydagi axborot arkinlik muhiti nacharlashib yo'qilish darajasiga yaqinlashdi shu bu yilli baholashda xitoyning muxbirlarga chekli o'qish darajasini o'rilishi Örlüş, ajablinarlik emas e, deb isboat bildirgan bildirilish ikki ming o'n oltinchi yili e, hokimiyat kelganda ekan nima degan bir so'zi bor qaraylir taratqularnin nomi kompartiya taratqularni nomi kompartiya degan buni bu so'zni jaqorlgandan keyin xitoydaki axborot arkinlik muhiti t narlashanii shuning bilan xitoydagi axborot arkinligi haliqaradiki bir yuz sakson davlat ichida

Aşı, unumu mu en kendi bulup tızlı ganimdi. Demek bu e, şunda her tarafın, xtayının şaltakları, takları, xtayının beşirisi numusuzluk mu şuna ekilip bütün dünyada. E, kadirli körmelerimiz şuna kalıp bu hafta kavurumuz bu e, şekilde sunduk.

бірден-бірден хисабы сур алмай қалмайды бұнан үшініміз. Аллах Субханаху ва Таала, бөмір байса атики күнділік хабірмізді, хабті ахырда, хабтілік хабірмізді aman аман богайсар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.